32-ci yozgi olimpiya o'yinlarida boks bo'yicha eng og'ir vazn toifasida mutlaq g'alabaga erishib, O'zbekiston hisobidagi 3-chi oltin medalni qo'lga kiritgan vohadoshimiz Bahodir Jalolov bugun Surxondaryo viloyatiga qaytib kelmoqda. Albatta, ushbu jarayon surxondaryolik yoshlar keng jamoatchilik vakillari ishtirokida kutib olinmoqda va jarayonlarni biz bilan kuzatib, barining guvohi bo'lishingiz mumkin. O'qituvchilarimiz shuni o'rgatishadiki, nasib bo'lsa chempion bo'lishimiz uchun juda ko'p mashg'ulotlar qildirishadi va mana shunday Bahodir Jalolovday bo'lishimizni tilaydilar. Va bizda sharoitlar juda ham yaxshi. Yaxshi shug'ullanib kelamiz ancha yillardan beri. Natijalarimiz juda ham yaxshi. Shu asosda shu Bahodir Jalolovni men kuzatib kelaman, taktikalarini o'rganib kelaman va Bahodir Jalolovga o'xshab men ham kelgusi olimpiadada chempion bo'lishga harakat qilaman. Men ham 1,5 yildan beri boks bilan shug'ullanaman. Bugungi Bahodir Jalolovning yutug'i bilan 30 yillik O'zbekistonning 30 yilligiga bag'ishladi Bahodir Jalolov o'z medalini. Kelgusi olimpiya musobaqalarida ham O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarishni nasib qildik. Davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, nuroniylar, talaba yoshlar va yosh sportchilar ishtirok etgan tadbirda Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov, viloyat mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, Oliy Majlis Senati a'zosi Orziqul Soatov, Mehnat faxriysi Humoyiddin Sharofiddinov va boshqalar mamlakatimizda keyingi yillarda jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirishga qaratilayotgan yuksak e'tibor vatanimiz shon-sharafini dunyoga keng taranum etishda muhim omil bo'layotganini ta'kidladi. Biz Bahodir Jalolovni Tokyo 2020 Olimpiya chempionlarida g'olib bo'lganlik bilan butun Surxon viloyat ahli nomidan, sportsmenlar nomidan, oqsoqollar nomidan yana bir bor tabriklaymiz. Xudo xohlasa, albatta hurmatli prezidentimizga bergan va'dangiz bundan keyingi bo'ladigan Olimpiada, jahon chempionatlarida albatta O'zbekistonning bayrog'i hech qachon siz qatnashgan turnirlarda pastga tushishni hech qachon xohlamaymiz. Albatta g'olib birinchi qatorlarda turasiz degan umiddamiz. Xuddi siz singari O'zbekiston yoshlarini kelgusida bo'ladigan xalqaro turnirlarda, olimpiada chempionlarida albatta g'oliblik hammasiga nasib etsin. Kunchiqar davlatida bo'lib o'tgan olimpiya o'yinlarida surxondaryolik Bahodir Jalolov ham professional boks bo'yicha mamlakatimiz sharafini ishonchli himoya qilib, O'zbekiston dovrug'ini jahonga keng taranum etgani ham bunga yaqqol dalildir. Tokioda bo'lib o'tgan janglarda uning har bir chiqishini o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz katta umid va ishonch bilan kuzatdi. Yosh sportchi g'oliblikni qo'lga kiritib, mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligiga munosib tuhfa qildi. Assalomu alaykum, Surxon ahli, sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. To'g'risi, bunaqa ko'p odam yig'iladi deb kutmagandim. Samolyotdan tushishimiz bilan juda chiroyli kutib olishda bo'ldi. Barchalaringga rahmat, shunchalik erinmasdan bizni qo'llab-quvvatlab kutganlaringga. Mana shu bilib turdim sizlarni, mana shu olimpiada o'yinlarida ham duo qilib qo'llab-quvvatlab turganlaringni. Barchasi uchun rahmat aytaman. Bu medal butun Surxondaryoning, butun O'zbekiston medali deb ayta olaman. Yurtboshimizga mingdan ming rahmat. Shu biz sportchilarga shunaqa e'tiborlar yaratib beryaptilar. Shu kamtarona qilgan mehnatlarimizni nima e'tibordan chetda qoldirmay bizga mana shu Toshkentdan uy, mashina sovg'alari sovg'a qilishdilar. Buning uchun yurtboshimizga rahmat aytaman. Chunki ular tufayli bizda o'zbek sporti yana ham rivojlanyapti, bizga e'tibor kuchayapti. Yurtboshimizga kattakon rahmat aytaman buning uchun. Mana Surxon eliga mana shunaqa kutib olib sovg'a berishyapti. Buning uchun ham sizlarga kattakon rahmat aytaman. Borlaringga shukr. Rahmat hammaga.
Tadbirda Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov 32-chi yozgi Olimpiya o'yinlari g'olibini erishgan g'alabasi bilan muborakbod etib, unga Skoda yengil avtomobili kalitini topshirdi. Albatta, bu tasarruflar ham juda ham zavqli. Mana shuncha yoshlarimiz mana o'g'lim bilan uchrashga chiqdi. Men bunchalik ko'p yoshlar yig'iladi deb o'ylamagandim. Bu xalqimizga, Surxondaryo xalqimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki u butun O'zbekiston xalqi o'g'limni duo qilishdi. Mana shulardan biri Surxondaryo xalqim ham hisoblanadi. Juda ham xursandman. Mana viloyatimiz hokimi To'ra Bobolovga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana hozir o'g'limga mukofot sifatida mehnatlarini e'tiborga olib, mashina sovg'a qildilar. Buning uchun katta rahmat. Mana shu meni farzandimning yutug'i butun sportchilarga nasib bo'lsa, nasib qilsin. Butun o'zbek onalari menga o'xshab chiroy quvonib, mana shunaqa tadbirlarda ishtirok etib, har doim ko'zlarida quvonch bilan yurishsin. Chempionning onasi bo'lish birozgina mashaqqat, chunki ularning har bir zarbasini o'zingiz yegandek his qilasiz, to'g'rimi? Albatta, chempionning onasi bo'lish, ayniqsa bokschining onasi bo'lish juda ham qiyin. Men to'g'risini aytsam, juda ham o'g'limni janglarni ko'rishga qiynalaman. Chunki o'g'limga tushgan zarbalar menga urilgan zarbagaday tuyuladi. Mayli, bu nima deydi? Ona hamma bu narsalarni yengadi. Mana shu vatanimizning bayrog'ini yana ko'tarilishiga ona sifatida o'g'limni yonida turishga va'da beraman. Mana xalqimizda mustaqilligimizning 30 yilligi bilan muborakbod etaman. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch, xalqimiz farovon, sihat salomatligida yashasin. Hammaga bayram quvonchli kelsin. San'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar yangradi. Yosh u keksa vohaning mart o'g'loni Bahodir Jalolov bilan esalik uchun suratlarga tushdi. Gullar tuhfa qilindi. Viloyatdoshlar, hamshaharlarim. Mana bugun shunday bir ajoyib kunga turibmizki, ya'ni buning tarix varaqlariga zar harflar bilan yoziladigan bo'ldi. Chunki mana bunday kunni ko'rish, mana bunday kunga kelish yetish, mana bunday qahramonlarimiz bilan birga zamondosh bo'lib turganimdan behad xursandman. Mana qarang, shunday bir ajoyib kun, ajoyib havo, hammamiz yig'ilib Baxtiyor Bahodirjonni tabriklash uchun yig'ilib turibmiz. Kim aytgan edi? Mana shunday uzoq Surxondaryoda davlatimizning eng bir chakka qishlog'ida shunday bir yigitlar yetib chiqadiki, mana shu butun dunyoga o'zini shahrini, millatini, vatanini targ'ib eta oladi deb. Qarang, endi oxirgi bo'lgan uchrashuvni men juda ham qiziqish bilan, intiqlik bilan kutib oldim. Kutganimda ishonsangiz, chiqqandan keyin ayniqsa shu har bir urganiga xuddi meni urganday bo'lib turdi. Chunki men o'zim ham shu boks bilan shug'ullanganman, ustozlik qilganman. Shunday ekan, oxirida shu g'alaba qozongandan keyin ayniqsa bayrog'imiz ko'tarilganda yig'lab yubordim. Qarangda, qanchalik ta'sir qilganlar. Shunday ekan, bunday kunlarda biz quvonmay, g'ururlanmay hech ilojimiz yo'q. Doim mana shunday chempionlarimiz chiqaversin. Doim boshqalarga nisbatan o'zimizni ko'rsataylik, o'rnak bo'laylik, bizlardan o'rnak olishsin. Juda bir inson yashasa, yashayvergandan keyin bu yashagandan keyin o'lmagan qul ko'radi degan bir oramizda maqolimiz bor. Albatta o'lmasangiz mana shunday kunlarga ham yetar ekansiz. Qani endi bizda bir paytlar hech bo'lmasa esir degan joy birinchilik bo'lar, shunga ham chiqolmas edik. Chunki u paytda hamma tomondan qisilgan edik. Biz birinchi bor jahon chempioni bo'lgan Rufat Rizqiyevni eslasak, qanchalik xursand bo'lganmiz. Bizning O'zbekistondan, bizning Toshkentligimiz deb shunchalik ko'klarga ko'targan edik. Ammo mana bugun qarasangiz, qanchadan qancha chempionlarimiz, qanchadan qancha olimpiada qatnashchilarimiz bo'layapti, jahon chempionlarimiz chiqyapti. Mana qarang, endi shunday kunga to'g'ri kelib qoldiki, ya'ni yurtimizning, jonajon O'zbekistonimizning 30 yillik yubileyi. Mana Bahodirjonning ham qilgan sovg'asi, tuhfasi albatta mana shunga bag'ishlangan. Biz Bahodirjon bilan birgalikda
hammamiz bayram qilamiz, hammamiz bir-birimizni qutlaymiz. Albatta buning boshida prezidentimiz borligini unutmasligimiz kerak. Prezidentimizga sog'lik, salomatlik, eson-omonlik, tinchlik, osoyishtalik xohlayman. Hammamiz sog' bo'laylik, salomat bo'laylik. Doim mana shunday yaxshilik kunlarida uchrashib, bir-birimizni qutlab yuradigan bo'laylik. Ayni paytda esa Bahodir Jalolov kamolga yetgan olis va chekka Sariosiyo tumani aholisi yengilmas bokschi bilan uchrashib, uni faxr va iftixor bilan sharaflamoqda.